Assalomu alaykum, aziz qadrdonlar, bizni doimiy ravishda kuzatib boruvchi qadrli aka-ukalar. Hammalaring sog'misizlar, omonmisizlar? Do'stlar, akalar, biz navbatdagi tunikafon xizmatimizni Andijon viloyati Asakani O'zbekiston qishlog'ida mana shunaqa chiroyli holatda yakuniga yetkazib bermoqdamiz. Bu xonadonimiz, do'stlar, juda ham qiziq bo'ldi. 1600 dollarga hamma joyi, tunikafonlari, tarnovlari chiroyli holatda bitkazib berildi. Ko'rishinglar mumkin, oq rangga мокрый rangdan foydalanib, juda ham go'zal tunikafon qilib berganmiz. Eslatib o'tamiz, xizmatlar hozircha vodiy bo'ylab amalga oshirilmoqda. 1 kvadrat tunikamizni 135 ming so'mdan qilib bermoqdamiz. Agar sizlarga ham shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ishlarimiz yoqsa, bemalol quyidagi raqamlar orqali biz bilan bog'lansanglar bo'ladi. Xo'p, do'stlar, doim aytamiz, yana aytib qo'ysak yaxshi bo'ladi. Ishlatilgan materialning kvadratiga sizlar pul berasizlar, joyning kvadratiga emas.